Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari, Ishtaha oshxonasiga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga Qashqadaryocha cheburuk tayyorlab o'tamiz. Kerak bo'ladigan masalliqlar: un, suv, go'sht, piyoz, zira, kashnich urug'i, tuz va pista yog'i kerak bo'ladi. Cheburukni xamirini tayyorlashni boshlaymiz. Tuz solamiz, pista yog'i solamiz va suvni solib xamir qorishini boshlaymiz. Xamirimiz oddiygina bo'ladi. Oz-ozdan suv solib, xamir qilishni davom ettiramiz. Xamirimizga yaxshi ishlov beramiz. Xamirimiz tayyor bo'ldi. Xamirimizni salafan paket bilan yopib 5-10 minutda qoldiramiz va cheburukni ichida solinadigan masalliqni tayyorlashni boshlaymiz. Go'shtni to'g'rab olamiz. Mayda qilib kubik shaklida to'g'rab olamiz. Qozonimizga 50 ml yog'ni solib qizdiramiz va to'g'rab olingan go'shtni qovurishni boshlaymiz. Go'shtni ko'p juda qovurmaymiz. Ziravorlarni solishni boshlaymiz. Tuz solamiz tabga qarab. Zira solamiz ezilganini, kashnich urug'ini solamiz. Ozgina qora murch solamiz, ezilganini va yaxshilab aralashtirib $200 ml suv solamiz. Qaynab chiqqandan keyin qopqog'ini qo'yib, olovni pasaytirib qo'yamiz. Bu orada piyozni to'g'rab olamiz, parak-parak qilib. Piyozni endi qozonimizga solamiz va yaxshilab tekslab qopqog'ini qo'yib dimlab qo'yamiz. Oradan 2 minut vaqt o'tdi. Piyozimiz yaxshi o'ldi. Endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Va yana qopqog'ini qo'yib dimlab pishiramiz. Mana masalliqlarimiz tayyor bo'ldi 45 daqiqada. Endi xamirimizni yoyib olamiz. Xamirga yaxshilab ishlov berib, kesib olamiz va zuvolachalar qilib olamiz. Mana hamma xamirlarimizni zuvolachalar qilib oldik. Endi ustini yopib qo'yamiz.
5 daqiqadan so'ng zuvolachalarimizni yoyib olamiz. Mana hamma zuvolachalarimizni katta-katta qilib yoyib oldik. Endi bukishni boshlaymiz. Endi yog'ni yaxshilab qizdirib, chubriklarimizni qovurib olamiz. Chubriklarimiz juda videoga ko'rib turganingizdek katta-katta. Buni har birini bukib chetga olib qo'yib bo'lmaydi. Buni bukkan zahoti birdan qovurib olinadi. Mana chubriklarimiz tayyor bo'ldi. Hammasini pishirib oldik. Sizlar ham tayyorlab ko'rasizlar degan umiddaman. Fikrlaringiz bo'lsa kommentariyada kutib qolaman. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sog' salomat bo'ling.